uchala yuztuda ham, uchala yuztuda ham nozik farq bor. Yuztuni o'zi, ya'ni fe'l bilan kelgan I used to live in Fergana, I now live in Kokan deganda, oldinlari Farg'onada yashaganligi, hozir esa misol uchun Qo'qonda yashayotganligini bildiradi. Endi Farg'onada yashamayapti. Endi to be used to bilan bo'lganda, oldinlarga ham, ya'ni was bilan kelib, I was used to deb turib, fe'lga ing qo'yasiz. Yoki hozirda am is are'ni qo'yib turib, am yoki is yoki are'ni qo'yib turib, fe'lga ing qo'yasiz. Demak, past yoki present actionlarga. O'sha paytda, demak, ancha tanishib qolgan ishlaringiz uchun aytasiz yoki qulay bo'lib qolgan ishlar, qo'lingizdan kelib qolgan ishlarga, demak, to be used to ishlatasiz. Misol uchun, Bonu is used to showering in the morning. Demak, Bonu ertalablar shaverni yoqtirmasdi. Endi qalay aytsiz, yo ancha o'rganib qoldimsa, Bonu is used to showering in the morning. Misol uchun, qo'lingiz gips bo'lgan holatda, o'ng qo'lingiz gips bo'lsa, misol uchun, chap qo'lda ovqatlanib yo eshik ochib turasiz ba'zida. O'shanda nima qilasiz? Qalay, qiynalmayapsanmi desam, 2 kun, 3 kundan keyin nima deysiz? Yo, ancha o'rganib qoldim deysiz. I am used to opening the doors with my left hand. Ko'rasizmi? I am used to deyapti. Nega? Mana shu misol uchun I am opening demayapti. Qalay esa o'rganib qoldim chap qo'lda ishlatishga deyapti. Endi shu o'rganib qolish, qo'lidan kelib qolish, qulay bo'lib qolish bo'lsa, to be used to. Get used to esa nima bo'ladi? U ham xuddi shunday, faqat to be used to o'tgan va hozirgi zamonlarda, ya'ni was used to kelganji, am is are used to kelganji bo'lsa, get used to da uchala zamonda ham ishlatiladi. Hali aytganimizdek, xonadoshim bilan turishga o'rganib qoldim. We are getting used to living together. Hali ham o'rganyapmiz, sekin-sekin moslashib boryapmiz degan ma'no. Ozgina farq bor. To be used to da o'rgan bo'ldik. Get used to da sekin moslashib boryapmiz. Demak, farq shu, ikkalasi ham o'rnida bemalol almashtirib ishlatiladi. Used to o'zi esa faqat oldinlari qilib, keyin qilinmagan ishlarga aytiladi. Misollarni ko'ramiz. To be used misollarda I'm used to studying early in the morning when my mind is fresh. Demak, my mind fresh bo'lgan paytda deyapti, men study qilardim, o'rganib qoldim deyapti. Boshqa payt charchagan paytda dars qilmayapman. Ongim sveji bo'lgan paytda dars qilaman. I'm used to studying early in the morning when my mind is fresh. Demak, shu paytda dars qilishga o'rganib qoldim. Rustam is used to rigorous study schedule required for IELTS preparation. Rustam mana shunaqa qattiq o'qishga o'rganib qoldi. Is used to deyapti, rigorous study. Yoki is used to studying deyorsa ham bo'ladi, fe'lga ing qo'yib. They are used to reviewing past papers to understand the exam format better. Demak, ular ancha o'rganib qoldi eski nima exam qog'ozlarini ko'rib chiqishni, exam javoblarini. They are used to reviewing deyapti. Ular o'rganib qoldi. She is used to practicing speaking English with her friends to improve fluency. O'rganib qoldi. She is used to practicing speaking English with her friends to improve fluency. We are used to taking detailed notes during our preparation sessions. Biz o'rganib qoldik yozishga deyapti. We are used to taking detailed notes. Alisher is used to the noise in the city and can concentrate despite distractions. They are used to reading English newspapers to stay updated or and improve vocabulary. Demak, ular ingliz tilini yastalab o'qishga ancha o'rganib qoldi. They are used to reading newspapers. She is used to working late at night when it's quieter. Ancha tinch bo'lgan paytda ishlashga o'rganib qoldi. She is used to working late. He is used to living in a small town but finds Tashkent's resources beneficial for studying. U kichkina shaharda yashashga o'rganib qolgan bo'lsa-da, lekin Toshkentdagi resurslardan foydalanadi. He is used to living in a small town but finds Tashkent resources beneficial for studying. They are used to practicing for the early for IELTS exam regularly to maintain their skills. They are demak used to practicing, demak ancha dars qilishga, praktiska o'rganib qoldi deyapti. Bu to be used to-ligini hozir bitta ko'rdik ko'proq. Get used to da ham xuddi shunaqa bo'ladi. Misol uchun mana I'm getting used to study my daily routine. Rustam is getting used to the extended study hours. They are getting used to living in Samarkand. She's getting used to new online resources. We are getting used to the format of the IELTS practice test. Alisher is getting used to the new neighborhood. They are getting used to the local cuisine. Man tez o'qib ketishim sababi to be used to bilan deyarli bir xil. Faqat shu get keyin used to dan keyin fe'lga ing qo'yapti. He's getting used to the new study materials. She's getting used to speaking. They are getting used to the online classes. Mana ko'rib turibsiz, hammasiga demak get used to dan fe'lga ing qo'yapti yoki noun kelsa ham bo'ladi. To be used to dan farqi get used to ga noun qo'yasiz bo'ladi. RCP formulamizni, ya'ni mana shu IELTS uchun 7 plus olish uchun 8 9 olish uchun formulamiz eng muhim qismlardan biri oxirgisi, ya'ni participle'ga keldik. Ikkita shakli bor, ing va edli shakli. Ing li shakli bir ishni qila turib boshqasini qilish, ya'ni ikkinchi ishni qilish.
Misol, the person who was guarding the door fell asleep. Demak, bir odam ham qo'riqlayapti bir narsani va nima qildi? Uxlab qopti. Uxlab qolgan paytda qo'riqlayotgan bo'lgan. The person guarding the door fell asleep. The person guarding the door fell asleep. Yoki narxlarni pasaytirdi deb kompaniya 200 kishini haydab yubordi desam, wanting to reduce the costs, the company let go of 200 employees. Demak, ING participlar bir ishni qila turib ikkinchi ishni qilish. Demak, maqsad nima bo'ladi bu yerda? To'rtta maqsad bor. Birinchisi natijasini bildirish uchun, masalan, so'zim the bomb exploded destroying the building. Demak, bu yerda natijani aytyapti. The bomb exploded destroying natijasida nima bino buzildi? Destroying the building. Ikkinchisi to give the reason for an action. Sabab keltirish. Birinchisida natijani bo'lsa, ikkinchisida sabab. Knowing she loved reading, Richard bought her a book. Uni kitob o'qishni yaxshi ko'rganini bilib turib, knowing she loved reading, Richard bought her a book. Demak, maqsadni aytyapti. Nima kitob olib berdi? Kitob o'qishni yaxshi ko'rishni bilardi. Uchinchi holat. To talk about an action that happened in the same time as another. Bir ishni qila turib boshlash bo'lgan, ya'ni parallel ishlar. Standing in the queue, queue degan ochiqda, ochiqda turar ekanman, I realized I didn't have any money. Ochiqda turib pulim yo'qligi esimga tushib qoldi. Standing in the queue, I realized I didn't have any money. To add information to the subject of the main clause. Gapni egasiga yana bir bironta ma'lumot qo'shib qo'yish. Starting in the new year, the new policy bans cars in the city center. Demak, yangi yildan boshlanib, ya'ni yangi qonun o'sha shaharga mashina kirishini taqiqlaydi deyapti. Yangi qonun yangi yildan turib boshlab turib qonun cheklaydi deyapti. Gapni egasi yangi qonun shaharda mashinani cheklaydi, bu haqiqiy fe'li, shaharda egasi cheklaydi. The new policy bans cars in the city. Lekin uni oldin boshida aytib qo'yapti, starting in the new year deyapti. Yangi qonun cheklaydi mashinani? No, yangi yilda ham boshlanyapti mana shu yangi qonun. Shunga subjectga, yangi qonunga, new policyga nima qo'shib qo'yapti? Starting in the new year deb ma'lumot qo'shib qo'yadi. Demak, ING ning misollarini ko'ramiz. Studying diligently, Elisha aims to achieve a high band score in the IELTS exam. Demak, studying diligently, qattiq o'qib, Alisher yaxshi ball olmoqchi deyapman. Demak, qattiq o'qishining sabab keltiryapman. Nimaga? Alisher yaxshi ball olmoqchi. Studying diligently, Alisher aims to achieve a high band score in the IELTS exam. Having completed his homework, bu natija. Vazifasini tugatib deyapman. Having completed his homework, Rustam decided to review his notes one last time. Vazifalarni qilib bo'lib, bitta tekshirib qo'ya dedi. Nima tekshirdi? Vazifalarni qilib bo'lib, natijasida. Vazifalarni qilish natijasida. Waiting for the test results, she felt a mix of anxiety and excitement. Demak, imtihonni natijasini, demak, kutib, o'sha vaqtda ham xursandchilik va his qilishni qalbidan o'tkazdi, deyapti. Mana qarang, bir ishni qila turib, ikkinchi ishni qilish. Waiting for the results, she felt a mix of anxiety and excitement. Running out of time, they quickly finished the last section of the practice test. Vaqti yetmagandan, deyapti. Running out of time. They quickly finished the last section. Having completed the writing task. Qani, have completed degan gap bo'lgan. Have-ga, ya'ni perfect tense-ga have ko'maksi bor-ku, o'shanga ing qo'yaryapti. Having completed the writing task, writing tugatib bo'lgandan keyin gapni egasi endi kelyapti. He felt a sense of relief and accomplishment. Having completed the writing task, he felt a sense of relief and accomplishment. Gaplarni strukturasini ko'ryapsizmi? Narxini ko'ryapsizmi bu gaplarni? Agar to'g'ri qo'llab chiqsa, sal tasavvur qiling. Qanaqangi sizni ingliz tili darajangiz birdan oshib boryapti tepaga. Surprised by her score, she decided to celebrate her success. Nima natijasida? Natijasidan ajablanib deb. Surprised by her score, she decided to celebrate her success. Knowing the importance of the grammar, he spent extra time reviewing his notes. Demak, ahamiyatini bilib turib, deyapti, vaqt sarfladi. Knowing the importance of the grammar, he spent time reviewing his notes. Eaten by the cat. The pages of the book were scattered all over. Walking through the park, we discussed our strategies for the speaking test. Birinchisini qila turib, ikkinchisini qilish. Worried about the listening section, she practiced daily to improve her skills. Endi bu ING-li participle bo'ladi. Yana bir participle turi bor, bu ED-li shakli. Ya'ni hozir subject verbdan tashqari fe'lga ING-ligini ko'rdik. Endi shu fe'lga ING emas, ED-li shaklda keladi. Uni nima qachon ishlatiladi? Shu holatlarda. Bir ishni bajarganligini bildirish uchun, bitta ishni qildi deb turib, yana bir ishni qilganligini bajarish uchun ED qo'yib yuboradi. Undan tashqari tugatilganligini bildirish uchun. Va predloglari bilan ED-ligi kelishi ham mumkin.
misollar, mana bu yerda ekranda ko'rishingiz mumkin. Here are some common ways that we use past participle clauses. Note that past participle normally have a passive meaning with a similar meaning of to an if condition deyapti. If to'rnida ham keltirsa bo'ladi, shu ed qo'yib turib. Use in this way. Bu agar bu yo'lda ishlatilsa deyapti. Ya'ni if you use this in this way thesis. Use it in this way. Participles can make your writing more concise. Bunaqa usulda ishlatsang, participlar writingni zo'r qiladi, qisqa qiladi. Used in this way, participles can make your writing more concise. To give the reason for an action. Ish qilayotgan ishingizni, demak, maqsadini tushuntirish. Worried by the news. Yangiliklardan xavotir olib, nima qildi? Doktorga telefon qildi. Worried by the news, she called the hospital. Subjectni asosiy qilayotgan ishiga, ya'ni gapni egasiga yana bir ma'lumot qo'shish. Filled with pride, he walked towards the stage. Stage, ya'ni sahnaga u nima? Faxr bilan, qalbida faxr bilan bordi. Demak, u sahnaga bordi, lekin qalbida faxr bilan qo'shib qo'yadi. Filled with pride, he walked towards the stage. Perfect participle clause-lari ham bor. Undan, ya'ni fe'lga ing qo'yib turib, fe'l keyin subject verb qolardi-ku, buni oldingi participle ing-likda. Endi shuni have-ga qo'yib olsangiz, having bo'lib turib, masalan, kiyinib bo'lib desam, having got dressed. He slowly went downstairs. Kiyinib bo'ldi, have dressed. Ashuni having got dressed bo'lyapti. He slowly went downstairs, ya'ni have-ga ing qo'yib yuboryapti. Having finished their training, they will be fully qualified doctors. Demak, yana have finished degan gap bo'lgan, ya'ni kim? They have finished bo'lgan birinchi, keyin they will be qualified doctors. Ular yaxshi doktor bo'ladi. Ana shu yerda having finished deyapti, their training deb ketyapti. Ya'ni have ko'maksiga ing qo'yib yuboryapti. Keyin gapning egasi kelyapti. E'tibor beramiz, have ga ing qo'yganda, edli qo'yganda, umuman fe'lga ing qo'yib turib boshga kelganda, boshda subject bo'lmaydi bularda. Yoki continuous emas, bular gerund emas. Having been made redundant, ishdan haydalmoq, redundant. She started looking for a new job. Ishdan haydalgandan keyin u yangi ishlarni qidirishni boshladi. Having been, demak, bu yerda ham passiv ham perfektda. Уже redundant qilib bo'lingandan keyinda ham passiv, ya'ni u haydaldi. U hech kim haydamadi, u haydaldi. Va tugallanganligi uchun have qo'ydi. Unga yana ing qo'yib yuborasiz. Having been made redundant, she started looking for a new job. Participle-lar conjunction bilan, ya'ni preposition bilan ham keladi. Ya'ni in, on, at, before, instead, on arriving degan nimalarni fe'lga ing-ga qo'yishdan oldin mana shu prepositionlarni qo'yib olib turib ham gap yozsa bo'ladi. Misol uchun, before cooking, you should wash your hands. Cooking pishirish. Nima before qo'yadi? Cookingdan oldin demoqchi. Instead of complaining about it, they should try doing something positive. On arriving at the hospital, he went to get changed. While packaging, while qo'yilyapti. While packaging her things, she thought about last 2 years. In spite of having read the instructions twice, I still couldn't understand how to use it. Demak, in spite of the qo'yapman, fe'lga ing, having read the instructions twice. Instructions ikki marta o'qigan bo'lsam ham, baribir tushunmadim deyapman. In spite of having read the instructions twice, I still couldn't understand how to use it. 10 misollarni ko'ramiz. Studying diligently, Alisher aims to achieve a high band score. Mana shu yerda ing qo'yilyapti. And having completed his homework. Ana bunga have lived, ya'ni perfectly joyiga ing qo'yib. Having completed his homework, and endi egasi. Rustam decided to review his notes one last time. Waiting for the test results, she felt a mix of anxiety and excitement. Running out of time, they quickly finished the last section of the practice test. Having completed the writing task, have yana ing qo'yibdi. He felt a sense of relief and accomplishment. Surprised by her score, ya'ni u surprise bo'lganda she decided to celebrate her success, lekin undan oldin fe'lga ing nima ed qo'yibdi. Surprised by her score. Knowing the importance of grammar. Grammatikaning ahamiyatini bilib deyapti. Knowing the importance of grammar, he spent extra time reviewing his notes. Eaten by the cat. Mish tomonni yildi. The pages of the book were scattered all over. Mana shu yerda fe'l uchun shakli. Qani edli shakli. Eaten by the cat, the pages of the book. Ya'ni gap degas pages. Yilgandan ham cat tomonidan pages. Eaten by the cat, the pages were scattered all over. Walking through the park, we discussed our strategies for the speaking test. Worried about listening section, she practiced daily to improve her skills. Mana shu yerda worried ga qarang, fe'lga ed qo'yibdi-da, keyin gap degas she kelyapti. Worried about the listening section, she practiced daily to improve her skills. Xo'p, nimalar o'zgardi grammatikamizda shuni ko'rsak. Birinchi sahifalarimiz videoni boshga chiqsangiz, haligi speaking task 1 writing va task 2 writingdagi baholash mezonlarida keltirilgan 3 ta narsaga xudo xolisa erishdik. Bular nima edi?
grammatikani faqat simple emas, komplekslarni ham aralashtirib ishlatish. Grammatikani faqat bir turdagi emas, umuman общий aralashtirib-aralashtirib yangilab, flexible bo'lib ishlatish. Va eng muhimi esa grammatikani o'z zonada ishlatish. Ana shu uchala talabini xudo xolisa to'g'ri qo'llab, imtihonda speaking va writingda qo'llab chiqsak, listening va readingda ularni ko'rganda xotirlanmasdan to'g'ri tushunsak, xudo xolisa grammatika bizning zaif tomonimiz bo'lmaydi. Kompleks grammatika orqali siz listening va readingda tushmay qolgan jo'laringiz bo'lmaydi. Tushunmay qolgan joyingiz bo'lmaydi. Listening va readingda qanday javoblar, ya'ni savoldagi javoblar tekstda keladi readingda. Listeningda esa savollar ko'rinishidagi gaplar audioda boshqacha, ya'ni parafraz qilingan holatda keladi. Simpleda parafraz qilinsa siz tushunasiz. Lekin mana shu bugundan boshlab bu videoni yaxshilab ko'rib yozsangiz, o'rgansangiz, kompleksda parafraz, ya'ni javoblarni yashirib ko'rsatsa ham topalasiz. Writing va speakingda endi to'rtta talabidan eng muhimlaridan biri bo'lmoq grammatika talabini 100% bajaradigan, 100% tushunadigan bo'lasiz xolisa. Va eng katta muammolaringizdan biri bu so'zma-so'z tarjima qilish balosidan qutulasiz, sekin-sekin albatta va bitta qo'rquvingiz kamayadi xolisa. Umid qilaman mana shu video sizni IELTS 8 olishdagi mashaqqatli yo'lingizda katta yordam bo'ladi. Videoyim sizga yoqqan bo'lsa albatta nima qilishni bilasiz, like va subscribe qilish va do'stlaringizga jo'natish. Undan tashqari shaxsan o'zimda savolingiz bo'lsa Telegramda 5 plus degan akkauntda bo'laman, mana ko'rdingiz. Endi yana qanaqangi mavzularda video ko'rishni xohlardingiz? Qanday IELTS yoki sifrni muammolarini sizga yechib berishni xohlaysiz? Albatta sizdan kommentariyalarni kutaman. Omad yor bo'lsin.